Начальник militsiya aytgan bo'lsa ham, sudni qarorisiz sizni telefoningizni ichki ishlar organi xodimlari olib qo'yishga yoki tekshirishga haqli emas. Telefoningizni so'raganda agar bermasangiz, ichki ishlar organi xodimi "Siz meni qonuniy talabimga bo'ysunmayapsiz, bu uchun sizni javobgarlikka tortaman" desa, siz qo'rqmang undan. "Bo'ldi, men seni qonuniy talabingga bo'ysunaman, menga telefonimni ko'rishing uchun, titkilashing uchun, olishing uchun sudni qarorini olib kel, sudni ajrimini olib kel" deb so'rashingiz mumkin. Sudni ajrimi, sudni qarorisiz telefoningizni tekshirishga haqli emas. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasiga ko'ra va O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksiga ko'ra faqatgina sizni telefoningiz va texnik qurilmalaringiz sudni chiqargan ajrimiga, ya'ni sudni qaroriga muvofiq tekshirilishi va olib qo'yilishi kerak. Agar ko'chada sizni ichki ishlar organi xodimi to'xtatib, telefoningizni tekshiramiz desa yoki biror bir ishda gumonlanayotgan bo'lsa yoki ichki ishlar organiga bo'limiga chaqirtirilgan bo'lsangiz, umuman olib aytganda, ichki ishlar organi xodimlari sizni telefoningizni tekshirish uchun so'raganda, siz talab qiling, sudni qarorini, sudni ajrimini ko'rsating. U aytdi, bu aytdi desa, umuman u gapiga quloq solmang va qonuniy talabimga bo'ysunmayapsan, bu uchun seni javobgarlikka tortaman desa, qo'rqmang. U ham xuddi sizga o'xshagan forma kiygan bitta odam. Uni talabini siz faqatgina qo'lingizga sud qarorini olib kelib ko'rsatsagina bajarishga haqlisiz. Sud qarori yo'qmi, uni sizga aytayotgan gapini, ya'ni sizga sizdan talab qilayotgan narsasini bajarishga siz haqli emassiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni va videoni yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.